bismillah vassalotu vassalam lrasulloh bu masalaga javob berishlikdan oldin e, boshqa bir masala haqida men gapirmoqchiman e, hozirgi kunda juda ham dolzarb mavzulardan biri bo'lib qoldi e, ya'ni qarz oldi berdilarda masalan rossiyada qarz oldi berdi qilgan kishilar e, bir ikki uch yil oldin kimgadir o'ttiz ming rubl bergan bo'lsa o'sha o'ttiz ming rublga ming dollar bergan endi hozirgi kunda u pulini qaytarib bersa o'ttiz ming rublga besh yuz dollar oladi ya'ni teng yarimiga uh, narxi ko'tarilib ketgan yoki undan ko'proqqa ham ko'tarilib ketishi mumkin shunaqangi uh, narxlar ko'tarilib ketgan masalan qirg'izistonda xuddi shu narsa bo'ldi o'zbekistonda ham xuddi shunday dollarga nisbatan juda uh, tez keskin uh, narxlar ko'tarilib ketishligi uh, masalan misrdagi holatlarda ham masalan uch yil oldin bir bir dollar yetti junay bo'lgan holatida hozir yigirma junay ya'ni uch barvardan ziyod narx ko'tarilib ketgan uch barvardan ziyod endi uch yil oldin yetti ming junay bergan kishi qarzga o'shanga ming dollar berar edi hozir yetti ming junayni agar qarzni olgan odam qaytarib bersa unga uch yuz dollar oladi ming dollar miqdoridagi narsani birovga qarz berib qaytarib olish paytida uch yuz dollarlik qiymatini uni qaytarib olsa junay yani beruvdi junay olyapti yoki rubl beruvdi rubl olyapti so'm beruvdi so'm olyapti mana shu narsa nima bo'ladi buni masalasi bu mana shu haqida ozroq bir tushuntirmoqchiman bu masala o'zi yangi chiqqan masalalardan negaki chunki pul ilgari bo'lmagan bu pullar ıı, keyin chiqqan masalalardan ya'ni sahobalar davrida tobenlar davrida tilla tangalar ishlagan tillo va kumush dirham va dinor dinor bilan dirhamni alloh taolo o'zi pul qilib yaratganligi uchun ularni qadri o'lib ketdi deyilmaydi o'zi pul ular qadr o'zi o'sha bilan belgilanadi alloh taolo ularni pul qilib yaratgan lekin boshqa bu, uh, bu, bu bu varaqlik mana qog'oz pullar bularni o'zi aslida pul emas bu bu qog'oz bu lekin buni odamlar uni pul deb kelishganligi uchun pul hisobiga o'tdi odamlar uni urfda shuni pul dedi va uni qadr qiymatini ham odamlar bozorda o'zi kelishib belgiladi e, masalan hozirgi kunda masalan e, bir dollarga ba'zi bir joylarda nechi ming pul bo'lib ketadi bir dollarga o'sha ming bilan masalan aytaylik rossiyada oltmishga bir oltmish rubliga bir dollar to'g'ri keladi desak misol uchun o'sha oltmish rubl oltmish bo'lsa ham bu bir bo'lsa ham raqami lekin ikkalasini bozorda hamma teng deydi shuni chunki buni muqobilida o'sha rublni tagidagi tillosi va dollarni tagidagi tillosi grammini olsak teng teng tushadi masalan oltmish rublga qancha gramm tilla bersa bir dollarga shuncha gramm tilla beradi va yetti ming so'm o'zbek so'miga o'shancha tilla beradi va yana qirg'iz puliga ham yoki tojik pulini oling yok misrni masalan bir dollarga yigirma junay desak shu yigirma junayga bergan tilloni aynini o'zini o'sha oltmish rublga beradi mana shu miqdorlarni hammasini birlashtirib turadigan narsa xosatan bugungi kunimizda banklarda hisoblangan narsalar butun jahon ittifoqida ittifoq qilingan narsa bu tillo bo'ladi ya'ni tillo bilan o'lchanadi har bir narsani qiymati endi bu qog'oz pullar o'zi asli tagida tilla bo'lganligi uchun bu pul deyildi demak bu narsani biz qiymati bilan hisoblaymizmi yoki uni ustidagi yozib qo'ygan yozuvi bilan hisoblaymizmi sanog'i bilan hisoblaymizmi bu masala hozirgi kundagi dolzarb masalalardan bo'ldi buni katta ulamolar o'rtasida bu masala tashlangan paytda juda katta ixtiloflarga sabab bo'lgan oxir yechimi uchta e, fikr bilan ulamolar xulosa qilishgan bunga birinchi qovulni aytgan ulamolar bir aytishdiki bular hozirgi mosir ulamolarda masalan o'tib e, ketgan ibn boz usaymin rahmaulloh va ali solus hafizulloh bu kishilar aytishganki nechcha pul bergan bo'lsa o'shancha pulini qaytarib oladi ziyot olish mumkin emas masalan oltmish ming rubl qarz bergan bo'lsa ikki yildan keyin uch yildan keyin o'n yildan keyin bo'lsa ham yani, modomiki shu pul agar bozorda ishlab turgan bo'lsa qadri qanchalik o'lib ketishligidan qat'iy nazar olmish ming qaytarib beradi degan masalan aytaylik misrni junaysiga olib qaraganda uch yil oldin yetti ming junay bergan odam hozir qarzini qaytarib bersa yetti ming qaytarib beradi kam emas ziyod emas degan bu kishilar shunday degan ikkinchi mazhab ulamolari bular aytganki yo qiymatini qaytarib beradi qancha bo'lsa ham qiymatini qaytarib beradi chunki asli bu qog'oz pullar o'zi asli pulligi uni tillo hisobi bilan bo'lyapti olgan paytda misol uchun oltmish ming rublga qancha tilla berar edi keyin qaytarib berish paytida qancha tilla beradi mana shu tillani miqdorini qaytarib berish kerak chunki shariatda e, la doror vala diror deyilgan qoidasida ya'ni zarar berish yo'q shariatda zarar zararlanish yo'q e, bu albatta agar e, unga ming dollar miqdorichalik qarz berib yana uch yil kutib uni uch yildan keyin pulini uch yuz dollar qilib olsa qaysi aqlli odam rozi bo'ladi bunga bu miqdorini oladi buni degan buni mutaqaddim e, ayimmalardan abu yusuf rahimaulloh hanafiylardan abu yusuf rahimaulloh shu qavulni aytganlar buni qachon masalan o'g'ri bir narsa birov narsasini o'g'irlab ketsa yoki birov narsasini g'asb qilib birov tortib olsa bir yillar ishlatib yurib yurib keyin qo'lga tushgandan keyin haligi odam narsasini qaytarib bersa qiymatini qaytarib beradimi yo narsani mislini qaytarib beradimi ayni o'sha narsani o'zini qaytarib o'shanga o'xshagan misol hozir aytganimizdek pulini yo bir narsa buyumini tortib olib ketsa u olib ketgan narsasini narxi tushib ketgan bo'lsa qaytarib berayotgan paytda narxi tushib ketgan bo'lsa keyin uni o'sha narsani qaytarib beradimi yo qiymatini beradimi deganda jumhur ayimalar e, ayni o'sha narsani mislini qaytarib beradi deyishgan lekin hanafiylarda abu yusuf rahimaulloh va bu hanafiy mazhabdagi e, mutamad qovul fatvo shunga qiymatini beradi deyishgan ekan ya'ni hanafiy mazhabda fatvo shunga qiymatini beradi deyishgan demak o'sha qavulga tayanib aytishganki bu ikkinchi mazhab ulamolari olingan qarzni qiymatini beradi degan qancha bo'lsa ham degan mana bu adolatga yaqinroq lekin bir qarashda uchinchi mazhab aytishganki ular aytishganki agarda u pulni qadrini sinishligiga qaraymiz agarda qadri uch baravardan ko'p sinib ketgan bo'lsa unda qiymatga qaytamiz ammo uch barovargacha bo'lsa uni e'tibori yo'q o'sha olgan pulni qaytarib beradi uch baravar bu uch baravar degan gapni sulus ya'ni uchdan biri degani uch baravar emas uchdan biri misol uchun e, olgan paytda misol yigirma ming rubl oldi qarz yigirma ming rubl oldi shu yigirma ming rubl nechi dollar bo'lar edi olgan paytda olti yuz dollar bo'lar edi olti yuz dollar bo'lar edi endi shunga hozir olti yuz dollardan hech bo'lmasa bir to'rt yuz dollar besh yuz dollar beradigan darajagacha bo'lsa narxi o'lgan bo'lsa shu yigirma mingni yigirma mingni qaytarib beradi agar uchdan biridan ko'p sinib ketgan bo'lsa unda ko'p hisoblanadi bu ko'pligini qayerdan olishgan ular yani, vasiyat bobida rasululloh sallallohu alayhi vasallam va sulus dedilar ya'ni uchdan biri uchdan biri mayit o'lish paytida o'zini molini uchdan biridan ko'piga vasiyat qilishlikka haqqi yo'q molidan uchdan biriga vasiyat qiladi undan ko'piga uni gapi o'tmaydi demak rasululloh kasir aytdilarkidedilar uchdan biri ko'p hisoblanadi dedilar demak eng ko'pi uchdan biri uchdan birdan ko'p bo'lgandan keyin ko'p hisoblanadi demak uchdan biridan ko'pi agar uh, inflyatsiya bo'lsa pul qadrsizlansa o'sha inflyatsiya hisobga olinadi ungacha bo'lsa hisobga olinmaydi yana ham tushuntira oldimmi men hozir shu masalani misol aytaylik mana uh, ming dollar pul o'sha uh, ming dollar oltmish o'ttiz ming rubl edi masalan bergan paytda qarzi o'ttiz ming rubl edi o'ttiz mingga ming dollar berar edi keyin pul inflyatsiya bo'ldi inflyatsiya bo'ldi endi o'sha o'ttiz mingga qancha dollar beradi hozir bugungi kunda besh yuz dollar ham bermaydi besh yuz dollar ham bermagandan keyin demak bu uchdan biridan ko'p inflyatsiya bo'ldi ellik foiz bu yerda hozir inflyatsiya bo'ldi demak ellik foiz bo'ldimi bu ko'p hisoblanadi demak qiymatiga qaytamiz deyishgan bular uchdan birini hisoblashgan demak bu masala o'zi ixtilofli masala ixtilofli masala allohu alam bundagi o'sha eng yaxshiroq qovul mana shu ikkinchi yo uchinchi mazhabni qovullari inflyatsiyani e'tiborga olishlik chunki bu narsa juda ko'p tortishuvlar bo'ldi hamma joydan savollar eshitdik rossiyadan qirg'izistondan o'zbekistondan savollar bo'lyaptiki qarzlar bergan paytdagi qarzni masalan o'zbek sumi ham xuddi shunday masalan besh yil oldin bir kishiga masalan bir million so'm qarz bergan odam o'sha paytda bir million so'miga besh yil oldin qancha dollar berar edi misol besh yil oldinz uch yuz to'rt yuz dollar bergan bo'lishi mumkin lekin hozirgi kunda bir millioniga bir yuz ellik dollar ham bermaydi kim kim rozi bo'ladi masalan bir kishiga ming dollar pul qarz bersada besh yildan keyin o'shani uch yuz dollar qilib olsa kim rozi bo'ladi bunga hech qaysi odam rozi bo'lmaydi bunga o'shanday bo'lgandan keyin demak shariatda la daror diror deyilgan qoidalar bilan mana e, bunda o'sha ulamolar aytishgan ekanki o'sha qiymatini e'tiborga olamiz shuning uchun ham agar kelishilinmagan bo'lsa ham masalan qarz bergan paytda agar juda ko'p inflyatsiya bo'lmagan bo'lsa o'sha bergan pulini qaytarib olish kerak shu uchinchi mazhabda aytgan gaplari ya'ni voqeroq bu gap misol men oltmish ming oltmish ming min rubl bir kishiga qarz berdim ming dollar e, berardi shunga e, bir yildan keyin e, masalan oltmish mingga endi ming dollar emas to'qqiz yuz dollar beradigan bo'lib qoldi o'shanda ham bu, bu uncha ko'p hisoblanmaganligi uchun oltmish mingni oltmish mingni qaytarib olaveradi agar ko'payib ketsa albatta keyin ming dollar qiymaticha qiymatiga to'g'irlab turib ming dollar e, unga qarzini to'laydi allohu alam bu masala ya'ni e, ya'ni so'ralmagan bo'lsa ham shu hozirgi go'sht masalasi menga shu masalani eslatdi shuning uchun shu haqida gapirdim foydasi borligi uchun umumiy foyda borligi uchun allohu alam endi savolga qaytamiz hozir savolda aytilinyaptiki e, odamlar o'zaro yig'ilib to'y qilgan odamga e, yoki bo'lmasa bir oylik oylik bir biriga chorni kassa deb qo'yadi bizda de, o'shanaqangi bir pul tashlashib o'zaro e, e, bir ha, bir narsada e, pul yig'ib turib bir ishlar qilinishadi yoki to'y onalar qilganda masalan urf uh, bo'yicha to'y onada har to'yida masalan o'n kilo go'shtni pulini beraveradi men ham o'n kilo go'sht beraman u ham o'n kilo go'shtni pulini beradi e, demak men o'n, on kilo go'shtni pulini o'n yil oldin bir kishiga bergan bo'lsam o'zbek so'miga u nechi ming bo'lgan bo'lsa endi masalan go'sht nechi pul hozir o'sha paytda endi hozirgi kunda to'yona qaytarayotgan odam o'n kilo go'shtni pulini qaytarsa u ancha pul bo'lib ketadi ya'ni mana bu narsa xuddi oldingi qarz masalasiga o'xshaydi qarz masalasiga o'xshaydi lekin bu qarzdan ham ko'ra yengilroq bu masala qarzdan ham ko'ra yengilroq chunki e, bunda bir yordam berish masalasi ham bor qarzda qarzda ham bor lekin bunda bir ehson qilish ma'nosi qarznikidan ko'ra ko'proq nima uchun deganda chunki agarda bu odam navbati kelmasdan o'lib ketib qolsa odamlar bola chaqasiga borib men sen otangni to'yiga o'n kilo go'shtni toyana qilguvdim o'shani berlaring deb so'rab yurgan odamni hech eshitmaganmiz ya'ni bir ikkita ba'zi bir odamlardan chiqmasa bu gap ya'ni qarzchalik emas qarzni so'raydi otalar bolalardan borib otangga meni pulim qolib ketgan shu pulimni bergin deb qarz so'raydi lekin u to'yonani qaytarib bergin deb so'ramaydi demak to'yona ham qarzdan ko'ra yengilroq men yuqorida aytgan masala qarz masalasida edi demak bundagi eng yaxshi fikr qarz masalasida va to'yonada ham bu narsa joiz ya'ni o'n kilo narsaga go'shtga agar to'g'irlab oldi berdi qilinsa bo'laveradi go'shtga deb go'shtga yoki bundan ham ko'ra yaxshirog'i tillaga pichib qo'yganligi yaxshi lekin bizni xalqimizda bu tillo ommaviy pul birligi emasligi uchun odamlar pulni tillani narxini bilmaydi ko'pchilik odamlar xalqda ommaviy dollarga hisoblab yurg'izishadi dollarni qiymatiga qarab turib yurg'izishadi vallohu alam lekin dollardan ham ko'ra yaxshirog'i aslga qaytganligimiz yaxshiroq asli o'zi dollar ham boshqa pullar ham hammasi tillo bilan hisob kitob qilinadi shuning uchun ham mana bu chorni kassa degan narsalarda agarda o'sha pulni mablag'iga ke kelishgandan keyin o'sha qiymatiga kelishib olinsa masalan har oy bir kishiga o'n kilo o'n kilo go'shtni pulini beramiz desa masalan meni navbatim kelganda bir million yig'ib bersalar meni sherigimni navbati kelgan paytda bir yarim million yig'ib beriladi chunki go'sht ko'tarilgan uni uchinchi navbat kelganda ikki million yig'ib beramiz to'rtinchi navbat kelganda uch million yig'ib beramiz yana men navbatim aylanib kelgancha menga besh million yig'ib berishadi keyin o'sha besh millionga men o'n kilo uh, go'sht yoki ki yuz kilo go'shtni puli bo'ladi o'sha hamma ya'ni la va la dirar hech qanday zarar berish ham yo'q zararlanish ham yo'q balki o'sha narsaga kelishgandan keyin al muslimun ala shurutihim musulmonlar nimaga kelishgan bo'lsa shunda ollohu alam